huquq faoli va mustaqil jurnalist dmitriy tixonov o'ziga nisbatan angren shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan noqonuniy harakatlar amalga oshirilayotgani bois bir necha kundan beri uyiga qayta olmayotganini aytadi dmitriy o'ziga nisbatan angren militsiyasi ish ochgani to'g'risida yigirmanchi oktyabr kuni ozodlik bilan suhbatda ma'lum qildi uning aytishicha huquq tartibot idoralarining ta'qibi joriy yil paxta mavsumida majburiy mehnat muammosini monitoring qilgani bilan bog'liq

paxtaga olib ketilayotganlar orasida o'qituvchi va tibbiyot xodimlari bilan mahalla qo'mitalari vakillari bor edi men rasmga olib u yerdan ketayotgan paytimda mahalla qo'mitalarining bir necha raisi yonimga kelib nega bizni rasmga olyapsiz nima sababdan paxta haqida so'rayapsiz paxta vatanimizning boyligi rasmga olishning o'rniga paxta tersangiz bo'lmaydimi deb baqirib ketishdi shu bilan men ketdim va gap shu yerda tugadi deb o'ylagan edim lekin ertasiga yigirmanchi sentyabr kuni u yerga yana monitoring qilish uchun borganimda bu ayollar ustimdan militsiyaga arz qilgani ma'lum bo'ldi chunki u yerda angren ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv xodimlari turgan ekan paxta kolonnasi jo'nab ketishi bilanoq ular meni angren ichki ishlar bo'limiga olib ketishdi meni u yerda to'rt soatcha ushlab o'tirishdi orada ichki ishlar bo'limi boshliq o'rinbosarlaridan biri xonaga kirib menga bahira ketdi va stol ustidagi qog'ozlar solingan papka bilan boshimga bir ikki marta tushirdi huquq faoli o'sha voqeadan keyin o'ttizinchi sentyabr kuni fuqarolik kiyimidagi bir guruh odam uni kuzatib yurganini ham aytadi я ходил по городу и смотрел за мной действительно наблюдали вот люди men bir necha soat davomida shaharda yurdim ular bitta mashinada qayerga borsam orqamdan kuzatib yurishdi men toshkentdagi advokatimga qo'ng'iroq qilib bo'lgan voqeani gapirib berdim keyin toshkentga ketdim ular meni yuz kilometr uzoqlikdagi toshkentgacha kuzatib borishdi meni kutib olgan jurnalist hamkasblarimning biridan orqamdan kuzatayotgan mashinani rasmga olishni iltimos qildim advokatning uyiga borganimda jurnalistlar meni kutib olishdi mening orqamdan yana bitta mashina kuzatayotganini ko'rib qoldik o'sha kuni orqamdan kamida besh kishi kamida ikkita mashinada kuzatgani ma'lum bo'ldi ularni rasmga ola boshlashimiz bilanoq qochib qolishdi dmitriy tixonovning yana ozodlikka aytishicha rasmiylarning unga nisbatan tazyiqni kuchaytirgani sababi u monitoring qilgan jarayon joriy yilgi paxta mavsumida angrenlik kamida o'n ikki ming odamning majburiy tarzda bo'ka tumaniga olib chiqilgani bilan bog'liqdir bo'ka tumani esa jahon banki ajratgan kredit hisobidan tadbiq etilayotgan loyiha maydonlaridan biridir shu oy boshida jahon banki o'z loyihalari amalga oshirilayotgan hududlarda majburiy mehnat holatlari aniqlanadigan taqdirda o'zbekiston hukumatiga qishloq xo'jaligi loyihalari uchun ajratilgan besh yuz million aqsh dollariga teng moliyaviy yordamni to'xtatishini bildirgan edi o'tgan hafta dmitriyning advokati polina brouderg huquq faoliga nisbatan tazyiq o'tkazilgani tafsilotlarini o'rganish uchun angren shahar ichki ishlar bo'limiga borganida unga nisbatan ish ochilganini ma'lum qilishgan lekin bu ish ma'muriymi yo jinoiymi aniqlashtirishmagan ichki ishlar bo'limi xodimlari advokatning qo'liga dmitriy tixonovga nisbatan jismoniy bosim o'tkazilmagani uning yigirmanchi sentyabr kuni militsiya bo'limiga olib kelinishiga uch nafar fuqarodan tushgan shikoyat arizasi sabab bo'lgani to'g'risidagi yozma ma'lumotnoma tutqazishgan advokat yigirmanchi oktyabr kuni ham angren ichki ishlar bo'limiga borib dmitriy texnovga nisbatan ma'muriy ish ochilganini aniqladi ozodlik bilan suhbatda polina brauder o'z mijoziga qarshi ochilgan ish materiallari bilan tanishish imkoni berilmaganini aytadi я <tutkazış> приехала к участковому в кабинет чтоознакомиться с материалами административного в ении тихонова men tixonovga nisbatan ochilgan ma'muriy ish materiallari bilan tanishish uchun uchastka noziri kabinetiga keldim tegishli orderni taqdim etdim lekin u menga materiallarni ko'rsatmadi ko'chirmi olishga ham ruxsat bermadi faqatgina ichki ishlar bo'limi boshlig'i ruxsati bilan materiallarni ko'rsatishini bildirdi polina brouderning yana aytishicha qonunga binoan ma'muriy ish bir oy ichida sudga topshirilishi lozim ya'ni bu ish 20 sentyabrda ochilgani inobatga olinsa dmitriy tixonov ustidan sud eng kechi bilan bugun yigirmanchi oktyabrda o'tkazilishi kerak ozodlik angren shahar ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari shuhrat shahobxonov bilan bog'lanib dmitriy tixonov ustidan ochilgan ma'muriy ish borasida izoh berishni so'radi lekin podpolkovnik shahobxonov izoh berishdan bosh tortdi bosh tortdi